Mashinaning hammasini qarab, hammang buzasan bir tekisda. Boshqa odamlardan orqa oratdan eshitsa, bu yerda boshqa odam kelib, uchetajmi, ikkietajmi qilib imorat qurish kerak. Hozir sizlarga 2-3 soat vaqt beraman. Tez narsalarni olib chiqib ketasizlar. Yo'masam shundan ustiga narsalarni ustiga ham buzib ketaveramiz deshti. Keyin janjal to'polon bo'lgandan keyin sal bosishibdi-da. Bola kimiki bola? Bolani olinglar. Ayol shukr. Ayol ko'rdim, tinadim. Shaq qo'yasan yo'qmi? Yordam bering iltimos. Xalqimiz etasiz-ku, xalqimiz qashshoq bo'lmasin. Qashshoqdan chiqaraylik deb. Ha buni buzgan ekan nechta odam qashshoq bo'ladi. O'zingiz o'ylab ko'ring, nechta odam ishsiz qoladi. Mashinani qurganlar qancha pul ishlatgan bo'lsa, kredit olgan bo'lsa, uy olgan bo'lsa, bular qashshoq bo'lmaydi. Kim qashshoq bo'ladi? Bu Toshkentning Yunusobod tumanida bo'lgan holat. Tumanning 18-chi mavzesida yangi Yunusobod va Yunus Ota ko'chalari kesishgan chorraha yaqinida qurilgan 10 ta tadbirkorlik subyekti buzilishiga tadbirkorlar keskin qarshilik ko'rsatmoqda. 2010-16 yillarda qurilgan, 2020 yilda shaharsozlik normalari talablari asosida qayta rekonstruksiya qilingan bu binolar Yunusobod Business City qurilishi loyihasi doirasida buzilishga tushgan. Bu holat 2-chi marta takrorlanyapti. 2020 yilda ham bu ssenariy o'sha bo'lib o'tdi. 2024 yil yana takrorlanyapti. Xuddi yana o'sha ssenariy, xuddi yana o'sha uchastka bo'yi yana kelgan, xuddi yana o'sha mayda-mayda tuman xodimlar kelgan. Bundan men o'ylaymanki, shahar hokimiyati yoki-da prezidentimiz, bosh vazirimiz hech qanaqa xabari yo'q deb o'ylayman. Agarda xabari bo'lganida edi, o'tgan yili chiqqan prezidentimizning amnistiyasi bo'yicha bizga ushbu do'konlarni davlat ijaraga olish uchun bizga yordam berishgan bo'lardi. Hozir yerga egalik huquqi bizda mavjud emas. Bularni hozir ko'tarayotgan mavzusi sizlar yerga egalik hujjatingizlar yo'q, sizlar noqonuniy egallagansizlar deb. Lekin bu noqonuniy egallanganga kirmaydi. Sababi o'tgan yillar mobaynida chiqqan qarorlar, qonunlar bo'yicha, masalan deb oladigan bo'lsak, 98-chi modda bilan kadastr hujjatlari shakllantirib qo'yilgan do'kon. Hozirda kelib aytishyaptiki, 98 kadastr uje yo'q bo'lib ketgan. U qaror bilan kadastr berilmaydi. Undan tashqari 420-chi qaror, 2021 yilda o'sha chiqarilgan 424 bo'yicha qurilgan binolar har xil shunday davlat dasturlari bo'yicha qurilgan joylarga hozir kelib aytishyaptiki, uchoqlama shartnoma ham tuzilmaydi, hech qanaqa ijaraga yer berilmaydi, faqatgina noqonuniy egallangan joyi buzib qo'yganda aytishyapti. Lekin qo'lida men bitta narsaga urg'u berib ketmoqchiman. Agarda hamma narsa qonuniy bo'ladigan bo'lsa, bundan oldingi videolarda ko'rdingiz, fuqarolarni, xalqni, bolalarni ustiga bunaqa evakuator qo'yib qo'yadigan, menimcha hali unaqa odam, unaqa vakolatli odam hali yo'q deb o'ylayman. Tadbirkorlar bu qurilishlar noqonuniy buzilayotganiga, binolar uchun ularga 1 so'm ham tovon puli to'lanmayotganiga, 50 dan ortiq odam ishsiz qolayotganiga va ichki ishlar xodimlarining zo'ravonligidan shikoyat qilmoqdalar. Kadastr bor. 98 qarori bor. Faqat ogohlantirmasdan kelib, svetni o'chirib, birinchi sudga chaqiruv deyishdi, sudga chaqiruv qog'ozi ham kelmagan, hech nima kelmagan bizga. Hozir sizlarga 2-3 soat vaqt beraman. Tez narsalarni olib chiqib ketasizlar. Yo'masam shundan ustiga narsalarni ustiga ham buzib ketaveramiz deyishdi. Keyin janjal to'polon bo'lgandan keyin sal bosishibdi-da. Kompensatsiya tovon pullari yo'q. Unaqa narsalar taklif ham qilishmadi, unaqa narsa to'g'risida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Oldin mana bunaqa burchatkalar hech nima bo'lmagan, botlar. Hozir shunaqa chiroyli bo'lgan burchatkalar o'tiradigan anaqalar, sidenkalar qo'yilgan, tepaga chiroqlar qo'yilgan. Ular qamasi
davlatimizdan emas, davlat qilib bermagan tadbirkorlarimizning orqasida tadbirkorlarimiz harakat qilib, shu chiroyli manzara qilishga harakat qilishgan. Tadbirkorlarning aytishlaricha, qatorasiga qurilgan bu 10 ta binoda tort, shirinliklar, meva sabzavot, noyxona, somsaxona, milliy taomlar oshxonasi, kabobxona, kanselyariya mahsulotlari do'koni va boshqa maishiy savdo shoxobchalari mavjud. Bir kunda 10-15 ming mijozga xizmat ko'rsatiladi. 2021-yilda biz yozganmiz ariza hokimiyatga. Faoliyatini yuritilganda qo'l qo'yib berishgan edi bizani qog'ozimizga bizga. Bizadan oldingi bahos qizimiz gapirgan joyini buni kadastr hujjatlari ham mavjud edi o'zi. Shundan keyingida uchalamiy shartnoma ani pulla to'laydigan bor-u, pulla to'laydigan ularni ham kvitansiyalar pulla to'lab ishlab kelingan 2015-yildan buyog'iga dash undan oqliroq ham bo'lgan. Undan keyin novoyxonaniki bor bu yerda. Mashinalarning hammasini qarab, hammang buzasan bir tekisda boshqa odamlardan orqa qoratdan eshitsa, bu yerda boshqa odam kelib, 3 etajmi, 2 etajmi qilib imorat qurish kerak. Hozirgi kunda svetlarni o'chirib qo'yishgan. Svetga borib, nimaga o'chirdilaring? Biz bilan shartnoma qilgansizlar desek, ular aytayotdiki, bizga mana bu tepasiga prokuraturadan buyruq bo'lgan deb yozib qo'yishdi. Endi biz yoqa olmaymiz o'tdan, to'g'ri buyruq bo'lmaguncha degan gap qilishyapti. Bu yerda hokimiyatga ariza hech kim bu yerda o'z vashimchalik bilan qurmagan, bular o'z vashimchalik bilan noqonuniy deyshyapti. Shuncha vaqtdan beri qonuniy bo'lib ishlab kelgan. Soliqlarni to'layapmiz. Bizga yana qaray, qiziqarli joyi shuki, bitta qizimizga 33 million kredit bergan, bitta firmamizga 100 million kredit berganda 3 kundan keyin traktor kelyapti deb uzatib turibdi deb turibdi, qaray. Bu kreditlar ham hammasi yozilgan kitobi prokuraturani anaqasidandir. Tavsiyasi nomasiga asosan berildi deb. 27 yashar Azizxon G'ulomov o'zini prezident aytgan tashabbusli yoshlardan biri deb hisoblaydi. U prezidentning yoshlar haqida aytgan gaplaridan ruhlanib, Muhammadiyaxon MCJ tuzgan va o'nlab odamni ish bilan ta'minlagan. Azizxon qonun buzilish holatlarini birma-bir sanaydi. Birinchi qonun buzilish holati sud organlarini ijro etish jarayonida buzilyapti. Bu degani 2024-yil 12-mart kuni o'z vashimchalik egallangan mulkni buzish to'g'risida sud qaror chiqaryapti. Fuqaro nomiga, ya'ni G'ulomov Azizxon Avazxon o'g'lini nomiga. Lekin bu binolar hammasi Muhammadiyaxon mas'uliyati cheklangan jamiyat nomida, balansida. Bu yerda birinchi sudni buzayotgani, bizlar sudda qatnashganda bizani eshitmadi. Bu joy fuqaroga tegishli emas, bu joylar tadbirkorniki deyildi. Va ikkinchi masala, bu yerda bir insonni magazini, ya'ni tadbirkorlik subyekti mavjud emas, bu yerda ko'plab tadbirkorlarning subyektlari mavjud deyildi. Ikkinchi qonun buzilish holati. Uchinchi qonun buzilish holati, qolgan tadbirkorlar sudga chaqirilmay, chaqiriq qog'ozi berilmay turib, hatto ijroga hujjat bo'lmay turib, ularni ham men bilan birdek svet gaz suvlarini bosim bilan o'chirib qo'yilgani. Ozodlikka yuborilgan videolarda tadbirkor Feruza Nazarmuhammedovani ichki ishlar xodimlari qo'ldan sudrab olib ketayotgani ko'rinadi. Azizxon G'ulomovning aytishicha, Feruza Nazarmuhammedova 5 sutkadan buyon qamoqda. Uni qamoqqa olish haqida sud qarori chiqmagan. Har holda Nazarmuhammedovaning advokati bunday qaror yo'qligini aytmoqda. Mana videoda ham ko'rishimiz mumkin. Ichki ishlar xodimi va Milliy gvardiya xodimi mani, o'zimni, xolam Nazarmuhammedova Feruzani qo'lidan sudrab, yerga yotqizib, tan jarohati yetkazganini. Bilasizmi, qizig'i shundaki, meni xolam hozir 4 ta jinoyat ishi bilan uje sanksiya o'qilib, jazoni ijro etish bo'limiga yuborilgan. Ya'ni bu 140, 219, 237, 238. Ko'ryapsizmi? Bu yerda xolam videolarda ko'rinayaptimi, uchastkavoyga qandaydir zarar yetkazgani. Tadbirkorlarning aytishlaricha, avval axlatxona bo'lib yotgan bo'sh yerlarni ular o'zlashtirib, savdo nuqtalari qurib obodonlashtirgandan so'ng, bu yerlar kimlarningdir ko'ziga chiroyli ko'ringan va Yunusobod Business City qurish bahonasida tortib olishmoqchi. Hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev, sizdan iltimos qilamiz. Mana shuni qurgan tadbirkorlarimizga yordam bering. O'sha siz o'zbekcha aytgan maqol bora, soch oldi uchun bosh oladi. Mana shu kelayotgan hozir hakimlaringiz, organ xodimlaringiz soch olishga jo'natsangiz, bular bosh olyapti bu yerda. Mana shular mana shu yerda ishlayaptiki, shunaqa musulxona bo'lib yotgan joyni shunaqa chiroyli qilib qo'ydi. Asfalt, qara, asfalt bo'yotgan joyga kafirlar qo'ydi. Biz chiroyli joylarda yuribmiz.
çıraylı caylarından kut yaptı. Yine bir namazı biz birçok pensiyonerler bor boğanımın pensiyonerine 800 bin aylık alamadı. Bir aydan buraya yatam. Yine tamam, ballarım olmaz, var. Ama ballarımın simiyası var. Ulanın işleri yok. Utke butke başını vurup iş takıp ballarını bakadı. Bu şey 800 bin aydan ayga yetkizamlasa meşrettim. Nan kereği bilsin, nan alamadım. Tavarlar kereği bilsin, tavar alamadım. Samsa yedim ki, samsa alamadım. Kuruklar kereği bilsin, pazarlısı. Lüboy kuruklarını alıp yiyemem, pensiyadan pensiye geçeceğim. Meşrette ne işte pensiyonlar bulsa? Hamması ki bunlar yok demeydi. Hamması ki bana deyip pensiyadan pensiye geçebilirdi. Yunusobod Business City loyihasi Prezident Mirziyoyevning respublika hududlarida Business City zamonaviy ishbilarmonlik markazlarini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq tashkil etilgan. Rasmiy xabarlarda Yunusobod Business City loyihasi biznesning barcha ehtiyojlarini hisobga olgan holda ishlab chiqilgan zamonaviy majmua ekanligi, uning asosiy maqsadi biznesni rivojlantirish va tadbirkorlik faoliyatini rag'batlantirish uchun qulay muhit yaratish ekanligi aytiladi. Loyihaning umumiy qiymati qariyb 300 million dollar ekanligi 2019 yilda e'lon qilingan edi. Jahongir Ortiqxo'jayev Toshkent hokimi bo'lgan paytda Toshkent City qurilgan va tadbirkorlarning aytishlaricha ularning buzilgan binolariga kompensatsiya qilingan. Ammo ayni paytda Yunusobod Business City uchun buzilishga tushgan tadbirkorlik subyektlariga na tovon puli to'lanyapti, tadbirkorligini davom ettirish uchun na boshqa joydan yer berilyapti. Vaholanki, ular bu binolarni o'sha paytda hokimlik ruxsati bilan qurgan va kadastr hujjatlarini rasmiylashtirgan. Ozodlikning tadbirkorlik subyektlarini buzishga da'vogar bo'lgan kadastr agentligining Toshkent shahar va Yunusobod tuman boshqarmalari bilan bog'lanishga qilgan harakatlari natija bermadi. Tadbirkorlarning aytishlaricha, balki bu joylarning Yunusobod Business City uchun umuman aloqasi yo'qdir. Balki bu joylar ko'p qavatli uylar qurib sotish ilinjida bo'lgan. Mahalliy hokimiyat va prokuratura bilan kelishgan hukumatga yaqin tadbirkorlarning ta'siridir. Umuman qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bu yerda avvaldan tuzilgan ssenariy bo'yicha harakat ketyapti. Sababi yaqinda mana shu Yunusobod City ochiladi. Yunusobod City ochilishiga bizni joyimiz qaysidir boyvachcha, qo'shtirnoq ochishidagi boyvachchaga kerak. Ana o'shalar yana qandaydir qonuniylashtirib faoliyatini yuritmoqchi. Biz buzamiz, ular ko'radi. Avvalgi ssenariy yana takrorlanyapti. Agarda ushbu holatlarni bizni rahbariyat, ya'ni bosh vazirimiz yoki prezidentimiz yoki bizni shahar hokimimiz biladigan bo'lsa, bularni shu turishcha qo'ymaydi. Qonunni buzganligi uchun o'zligini ustidan kerak bo'lsa hattoki jinoyat ish ochishga ham borishadi. Bizni tadbirkorligimiz bir yerda tursin, bir yerda tursin. Mayli, biz tadbirkor emasmiz. Bizga hozir jinoyatchi sifatida nazar solib ishlatar organlarni ustimizga qo'yishayotgani bu juda kulgili holat. O'zbekiston fuqarosi O'zbekiston Respublikasi davlati himoyasidadir. Eng oliy bizni himoyamiz betta buzilyapti. Har bir sanab o'tganimdan ham muhim mana shu. So'nggi yillarda dabdabali biznes markazlar qurilishi va ular o'zini oqlamayotgani dunyo tajribasida kun tartibiga chiqa boshladi. Ayniqsa COVID epidemiyasidan keyin dunyoning ko'p mamlakatlarida biznes markazlarga borib emas, balki internet rivojlangan zamonda masofadan ishlash tizimiga o'tildi. Oqibatda hozir AQSh va boshqa bir qancha mamlakatlarda ijara narxi oshib ketgani sababli kompaniya va firmalar biznes markazlarini tark etishmoqda. Biznes markazlari esa asosan kompaniya va firmalar to'laydigan ijara puli asosida faoliyat yuritadi. O'zbekistonda ham shahar markazlarida sitilar, biznes markazlar qurish katta mablag' talab qiladi va shahar ekologiyasiga, tadbirkorlik subyektlariga, aholining tinchligiga salbiy ta'sir qilishi aytiladi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelar kelmas mamlakatni o'z ta'biricha modernizatsiya qilish rejasini e'lon qilgan edi. Ammo bu modernizatsiya yangisini qurmay turib, eskini buzmaslik kerak degan Karimovdan qolgan siyosiy tuzumni isloh qilishni nazarda tutmas edi. Bu modernizatsiya tom ma'noda eski, ba'zida 100 yillik bino va uylarga buldozer solishini nazarda tutishi oradan ko'p o'tmay anglashildi. Buxoroning tarixiy qismiga tutash hududda Boqiy Buxoro sunniy etnografik sayyohlik majmuasini qurilishi sabab o'nlab tarixiy binolarning buzib tashlanayotgani o'zbek ijtimoiy tarmoqlarini jumbushga keltirgan edi. Ayni paytda esa ozodlik suhbatlashgan
Yunusoboddiklarning aytishlaricha, bu savdo va maishiy xizmat majmuasi ular uchun juda qulay bo'lgan va eng muhimi, deydi ular, pensiyasi va maoshi oydan oyga yetmaydigan aholi uchun bu do'konlardan qarzga mahsulot olishning imkoni bo'lgan. Do'konlarni sindirbatdi, mana shu do'konlar bizga qarz beradi. Pul anaqa oziq-ovqat, narsalar berishadi bizga. Mana erimda 800 ming pensiyasi. O'zi ruxsat bergan Shulaylo Ahmedov do'konlarni anaqa hokim bilan ruxsat berdi qurishga. Endi sindirishyapti. Mana shu do'konlar bizga invalidlarga qancha yordam berishyapti? Bizga berishyapti 200 mingga biz olamiz narsani. Lekin pensiya olganimizni to'laymiz. A bizga makro-pakro bizga qarz bermaydi bunaqa narsani. Makro-pakro bizga qarz bermaydi ku invalidlarga. Bizga qanaqa yashash kerak shu do'konlar bo'lmasa, kichkina do'konlar. Yo'q, endi nonko'rlik bo'ladi bu. Shuncha xalqni kimnidir hech kimga bu xalaq qilayotgan, yo'l to'sayotgan harakatda hech narsa xalaq qilayotgan yo'q. Xalq foydalanib turgan narsani nima qiladi bo'lsin? Shuncha joyni buzishyapti, yetar endi novoylar tursin. Magazin qolmayapti, sabzavot qolmayapti, nonxona tursin, xalq kundalik emas-ku bu.